Paketga solib beraymi, faqat pulli. Qancha ekan? 300 so'm. Men to'layman paket pulini. Mana 300 so'm. Paketingizga 300 so'm to'lov qildim. Endi nomeringizni berasiz? Voy, rahmat. Yozib oling unda. Nechi? 97 lik, 3 ta 0, 4 ta 0. Bemalol. Mo'ri bosar ekan. O'lsan, o'l. 300 so'mga aldanding, a? 5000 bersa nima qilayding? Narxing 300 so'mmi sani? O'rab tashlar aka, qizimni sinab berganingiz uchun rahmat sizga. Bergan pulimga roziman. Bu go'zalligim umrimni oxirigacha meni boqsa kerak. Bu go'zallikni ehtiyot qiling. Siz esa qizlardan ehtiyot bo'ling, shef. O'rab tashar. Ismi chiroyli ekan lekin. Mana, sizga qo'yni quyrug'idan bitta somsa berdim. Endi nomeringizni berasiz? Voy, rahmat. Yozing. 3 ta 1, 4 ta 2, qalbim seniki. O'rab tashar aka, nahotki siz buni uddaladingiz? Nimani? Qalbimni egallab qo'ydingiz. Yo'q. Sizsiz dunyo qorong'i endi. Manga qara. Sen bilan ishimiz tugagan. Endi bor, meni bezovta qilma. Bor yo'qol. Telefoningizga 750 so'm paynet qildim. Endi nomeringizni berasiz? Mayli, yozing. 3 ta 4, 4 ta 9. Xayolim o'g'irladi bitta ho'kiz. O'rab tashlar ekan. O'sha kuni 300 so'm berganingizdan beri yuragim xasta. Sizsiz qalbimni свет i o'chgan. Man nima qilay? Yoritib bering ichiga donak, alaf qo'shib bering. Bor yo'qol, san bilan ishimiz bitgan dedim. Haydang. Ustoz, qizlarni o'rash yo'lini bizga ham o'rgating. Sizlarning eng katta kamchiliginglar sochinglarga shakar choy surtib yurasizlar. Man esa Morfisni mana shu shampunlardan foydalanaman. Mana bu amino keratin. Bunda sochimni yuvsam, mayin, silliq qilib qo'yadi. Sochimni yuvib bo'lgandan keyin fen quritishdan oldin bundan sepaman. Sochimni kuydirmaydi, rangini o'chirmaydi, o'zidan shirin hidlar tarqatadi. Chigal, mana bunaqa taralmaydigan sochlarni ham shunday sepsanglar bir pasda taraladi. Mana shundan ishlatinglar, ishoninglar, ishinglar besh bo'lib ketadi. Ba'zida qo'rqib qolaman. Ishqilib mana shu chiroyim o'zimni boshimni yemasa bo'ldi deyman. O'rab tashlar ekan. Qalin pulisi qancha ayting, qancha desa beraman, faqat maniki bo'ling, iltimos. Manaqa kelsan, manaqa kel. Maniki bo'lasizmi? Ey, neyni bilaman. Maniki Da kel. Mana kel. Ha, aka, mana qizingizni oling, jonimga tegib ketdi. Mana pulingiz. Mani tinch qo'ysin bo'ldi. Aka, pulni olaman, qizni olmayman. Nimaga? Man o'zi bezor bo'lganimdan sizni gaplashganman. Bu shunaqa, sevsa qo'yib yubormaydi. Kechiring meni, go'zal qiz. Yuragimni egalladingiz. Sevib qoldim sizdan. Ismingiz nima? Qulog'ingizga aytaman, yuring. Sevib qoldim, keyin aytaman. O'lay. Buni yuragi ham проходной двор ekanda.